Muhabbat haqida mendan so'rama. Muhabbat haqida mendan so'rama, menda endi bunday go'zal hislar yo'q. Sevgini eslatib meni qiynama, eslasam yurakni yoqar o'chmas cho'q. Sevganman, sevganman namuncha niqtayverasan. Sevgisiz bu olam qulayaptimi? Balki bordir biror sevmagan ko'ngil, so'rab ko'r yuragi urayaptimi? Aslida juda ko'p ishqsiz insonlar, ularda sevgiga ishonch qoptimi? So'rachi o'ksigan yuragidan ham bedor paytlari tonglar otdimi? Balki bir sinovdir sevgi degani, balki qadahingda qolguvchi zahar, qalbingga ishqni keldi degani, azobingdan darak o'lgunga qadar. Anglolmay o'taman ushbu tuyg'uni, sevgan inson baxtli deyilishini, axir azob chekib bir umr kutar sevgan insonidan sevilishini. Axir bilmaymizmi taqdir o'yinin, jarliklar samoga tutashadi-ku, tog'lar uchrashib o'sha bog'larga umrbod baxtini kutishadi-ku.